yetakchilar mamlakatlarimiz o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligi bilan ham bir birini chin yurakdan qutladilar keyingi yillarda o'zbekiston rossiya hamkorligi misli ko'rilmagan yuksak strategik sheriklik va ittifoqchilik darajasiga chiqqani mamnuniyat bilan ta'kidlandi amaliy hamkorlikning samarali mexanizmlari faoliyat yuritmoqda uning eng muhim yo'nalishlari bo'yicha yaqin muloqot yo'lga qo'yilgan tovar ayirboshlash barqaror oshib bormoqda o'tgan yil yakunida o'zaro savdo ko'rsatkichi 7,5 milliard dollarga yetdi joriy yil boshidan esa 50 foizga ortdi ustuvor investitsiya loyihalari amalga oshirilmoqda rossiyaning mamlakatimiz iqtisodiyotiga investitsiyalari hajmi qariyb 10 milliard dollarni tashkil etmoqda 2000 dan ziyod qo'shma korxona faoliyat yuritmoqda rossiyaning nufuzli delegatsiyasi shu hafta poytaxtimizda bo'lib o'tadigan toshkent xalqaro investitsiya forumi ishida ishtirok etishi kutilmoqda faol madaniy gumanitar almashinuv davom etmoqda muloqotda savdo investitsiyalar sanoat kooperatsiyasi kabi muhim sohalarda shu jumladan o'zbekiston va rossiya hududlarining yetakchi korxonalarini jalb qilgan holda ko'p qirrali ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirish va mustahkamlash istiqbollari muhokama qilindi ikki mamlakat vazirlik va idoralarining oliy darajada erishilgan kelishuvlarni keng ko'lamda amalga oshirish bo'yicha faol aloqalari va o'zaro muvofiqlashgan ishini davom ettirish muhim ekani qayd etildi mintaqa va xalqaro kun tartibidagi masalalar shu jumladan ukraina atrofida yuzaga kelayotgan vaziyat yuzasidan fikr almashildi o'zbekiston va rossiya prezidentlarining telefon orqali muloqoti har doimgidek do'stona va ishonch ruhida o'tdi